Nexia 2 bor ekan sotiladigan, yili 2010-yil. Super konditsioner 1.6 motor. Metallika svet. Mana qasamgina pitno bo'lgan. Udar yemagan. Bagaj 100 talik, metani bor. Zapaskasi joyida. Zapaskasi ham yangi. Parkoshka tushkasi bo'ldi. Baloni ham zo'r. Yangi balon qo'yilgan. Keyin mana yana bitta aybi mana shu yog'i shunday qirilgan ekan. Udar yemagan, faqat qirilgan. Bugün joy kreskasi toza. Saloni super. Chol qilinmagan. Poligi bor. Zavodga o'zimizdan. Video registratori bor. Mejikari bor. 400 ming yurgan, 4 kurg yurgan, halol probek. Hali bir o'taltirib ko'raylikchi. Ha, yaxshi o'talishi yaxshi. $55 million deyilyapti, ya'ni savdolasa bo'ladi. 49 millionga bermapti bugun bozorga. 50 dan oshsa beriladi. Niyat shunaqa. 99 lik kod bilan 377 48 86.